Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. Yangi bir qatimliq ochiq suhbat programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Qadrli ko'ruvchilarimiz, hammalar ma'lum bo'lgandek, biz bu programmamizda yillardan buyon millatimizning har sohasidagi mutaxassislarni, mayli bular siyosat kishilari bo'lsin yoki xilma-xil sohalarda yetishgan olimlarimiz bo'lsin, millatimizga foydali bo'lgan xilma-xil temalarda suhbat qilib kelyapmiz. Bugun shuning jumlasidan biz tungi e'lonimizda bergandek, shu Angliyadagi 13-noyabrda o'tkazilgan Londondagi namoyish haqida keng ko'lamda, chunki nurg'un 50 necha tashkilotlar birlashib xalqimiz uchun Stand for Uyghurs, ya'ni Uyg'urlarning yanında Uyg'urlar uchun dastur degandek shuar bilan o'tkazilgan bu namoyish, albatta hammamiz ma'lumotga erishdik bu namoyish haqida. Shu haqda va shunaqla islom dunyosidagi Sharq Turkiston davosining qanday kuchaytirilishi kerakligi haqida bir suhbat qilaylik deb o'ltiribdik huzuringlarda. Bugungi aziz mehmonim hammalar tanishib bo'lgan hurmatli Abdulhakim Idris afandim bugun Turkiya ziyorati sababli buni fursat bilib o'zini taklif qildik. Washingtondagi Uyg'ur tadqiqot markazi raisi. Qimmatli vaqtini chiqarib qadam tashrif qilganlik uchun ko'p rahmat aytamiz. Sizning mana bu fursatni berganingiz uchun ko'p rahmat aytaman. Rahmat sizga. Qadrli ko'ruvchilarimiz, programmamiz YouTube va Facebook kanallarimiz orqali naq maydondan tarqatilyapti. Ekran oldida chiqib turayotgan nomerimiz, shunaqla ijtimoiy uchur vositalaridagi aloqa vositalarimiz orqali programmaga aloqador har qanday fikr, taklif yoki savollaringiz bo'lsa, yo'llashingizni umid qilamiz. Shunaqla ko'plagan qarindoshlarimizning foydalanishi uchun ham baharlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Albatta biz programmani 5 deb e'lon qildik. Kechirim so'raymiz, biroz 40 minut kechikkan bo'ldik. Ba'zi sabablar tufayli buni kechirim so'raymiz. Unda olsa hurmatli Abdulhakim afandim programmamizni boshlab ketsak. Biz siz bilan ilgari mana chiqatim suhbat o'tkazdik ilgari qurultayning taftishi vaqtimizda. Hamda shu davomli suhbat qilib kelyapmiz. Bo'lib g'arbdagi sizlar siyosat elib berayotganlarniki bu yillardan buyon chiqib g'arbda Sharq Turkiston masalasiga mayli nima bo'lsin ovozlar kuchli bir shaklda qo'llash bu bo'lyapti. Biz davomli suhbatlarimizda islom dunyosini bu Sharq Turkiston davosini sahib chiqadigan, ega chiqadigan qilib akilishimiz kerak. Shu islom dunyosiga kuchishimiz kerak deganni har tashkilotlar deb kelyapti. Mayli Turkiyadagi xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi bo'lsin, Turkiya ishchi va islom dunyosidagi faoliyatlarini Sharq Turkiston masalasini to'nishtirish uchun kuchli elib beryapti. Biz bugungi Angliyadagi Londondagi namoyish kelishdan burun oldi bilan shu g'arb dunyosida bu da'voning kuchli shaklda mengashi, islom dunyosi nima uchun bu kuchli bir jonli shaklda tilga elinmayapti, buni qanday tilga elish kerak, buni umumiy shaklda qisqacha tushuntirib o'tgan bo'lsak. Ko'p rahmat bu fursatni menga berganingiz uchun. Bütün istiqloldagi qarindoshlarimni chin qalbimdan tabriklayman. Sizlar bu da'vo ishini tashviqot ishini naytoldan ketib borasizlar. Tashviqot da'vat ishi payg'ambarimizning ishi. Janob Alloh qilgan ibodatlarni qabul qilsin. Amin. Bilginimizdek biz Sharq Turkistonliklar yurtimiz Sharq Turkistonni Xitoy ishg'oliyat qilib olgandan ta bugunga qadar sirtda muhojiratda faaliyet yapıyoruz. Bu faaliyetimizdeki tüp maksidi nima dese, kuş toplap bu yurtimizni işgal kılıvatkan Xitay komünist hakimiyetini Şarkı Türkistan'dan qoğlap çıkarıp müstakil devletimizni qaytadan kuruş. Kurulgan işki cumhuriyetimizni qaytadan kuruş. Bu yolda devam kılıvatımız. Ma'lum bo'lganidek yaqinqi kunlarda bu Şarkı Türkistan'daki zulüm haddidan ziyade eşip ketdi, irqiy qirg'inchilik qadar bordi. Bunun uchun g'arb davlatlari, bir qancha davlatlar bu Sharq Turkistonda bo'lgan irqiy qirg'inchilikni parlamentolar e'tirof qildi va Amerika Kongresi bo'lsin, Amerika hukumati bo'lsin, Yevropa bir qancha yerlardan amaliy qadamlarni olib bu ba'zi Xitoy amaldorlariga jazo berdi. Shundaqla samaviy dinlardan Yahudi, Hristiyan dillerimi ve ularning rehberlerimi bu Sharq Turkistonda yurgizilayotgan irqiy qirg'inchilikqa qarshi o'zlarining maydonlarini o'tirg'a qo'yib, namoyishlarni qildi, bayonotlarni berdi va gazet televizorlarda so'zlab kelyapti.
Şundaqla Garip devletlerinde yaşayotgan fikir erkinligi bo'lgan mustaqil Müslüman cemiyetleri, teşkilatları ve muasseselermi bu haqda özlerininki fikirlerini meydanına oturga koyup Şarkı Türkistan meselesi de tik turvatıdı. Endi biz bilgininizdek Amerika rehberleri bilen, yani Amerika Tashqi ishlar ministerligi bo'lsin va yoki boshqa rehberleri bo'lsin, bular bilan eng jiq uchrashayotgan 4-5 Uyg'urninki biriminin ayali Rushan Abbas ve onun yanında men. Bularning davomli so'rab kelgan bir savoli bor. Müslüman devletleri, Müslüman halkı, Müslüman ümmeti nima uchun jim turdi? Bu Sharqi Turkistonda elib berilayotgan mesele bir dini so'qash. Yani Müslümanlarninki dinni yo'qotish, Qur'oni Kerimni, Mushaf Kerimni köydürüş, mescitlerini yo'qotish, tarixten silip yo'qotib, tamamen dinsiz bir Xitoy xalqiga Sharqi Turkistonliklarni o'zgartish kelyapti. Buning uchun ularning davomli so'rab keldigini Müslüman devletleri nimishqa jim turdi, bo'libmi Müslüman ümmeti yoki xalqi nimishqa jim turib oladi degan savol davomli bizga tushuglik. Biz o'zingiz bilganingizdek, men o'zim islom dunyosida Misrda o'qigan va arabcha bilaman. Shundaqla yaqinda bir Menace China's Colonization of Islamic World and Uyghur Genocide deb tahdid Xitoyning islom va turk dunyosini istilo qilishi va Uyg'ur qirg'inchiligi deb bir kitobim chiqdi. Bu kitobningki asosi bu qo'lga olishdagi maqsadning birisimi Müslüman dünyasını Xitoydan kelgan tahdiddan ogohlantirish. Yani bu faqatlam bir Uyghur meselesi emas, Sharqi Turkistondagi mesele. Faqatlam Müslüman bir xalqning meselesi emas, bu bir e'tiqod meselesi. Yani sen Allah'a işensen, peygamberge işensen, üzerine Müslüman desen, üzerine insan desen, üzerine Hristiyan desen, üzerine Yahudi desen, üzerine sen qarash qimmetin bilen bu dünyada ben erkin yaşayman desen, bunu sen desturup karşı tur deganini ko'rish uchun yozilgan. Ve bu Müslüman devletlerine bilgininizdek Müslüman devletlerdeki teşvikat bolsun, medya bolsun ve yerdeki iktisat, maliye, bexatarlik, askeri mülazimetler, hatta bu dijital teknolojiyalarning hammasi Xitoy tarafidan kelyapti. Yani Xitoy bularning o'qiydiganini, ko'radiganini, anglaydiganini kontrol qilyapti. Ve bu devletlerinin köp kısmı diktatör hakimiyet tarafidan idare qilinganligi uchun Xitoy bununla seni ben öz halkının qo'g'dayman deb yordam beryapti. Mesela ben davomli deb kelyapman, Misrda Al-Ahram, Al-Akhbar, Akhbarul Yom deydigan gazetlar bor, dağlıq gazetlar. Şu gazetlarni içip qaragan vaqtingizda şu gazetlarning bir ikki betini Xitoy elchixonasi setib olib Al-Akhbar min as-Sin deb, Xitoydan kelgan xabarlar deb bütün ta'tir tashviqotini berdi. Xitoy onunğa mablag' sağanken o gazetlar hech bir qachon Sharqi Turkistonda bo'lgan masalani Misr xalqiga anlatmaydi. Ve Xitoy o'zining islom jamiyatini, Jungu islom jamiyati deb atalmış qurgan jamiyatini ishga solib, davomli mayli Shayxul Azhar bo'lsin, mayli Misrni misalga alsak, Misrning ta'lim, terbiye sahillerinden tatip hammasiga o'z ta'sirini kirgizadi. Bilginingizde dünyadaki 90% bütün o'quvchilar ko'radigan, o'qiydigan xarita Xitoyda besiladi. Bunun da Xitoy bizning yurtimizning ismlarini Xitoycha qo'yadi. Bunu o'qib olgan musulmonlar, bu yerda bir Uyg'ur musulmonlari borkan to'q. Bularning bir muhtasham bir tarixi borkan, bularning bir qarash qimmati borkan, islom sivilizatsiyasi hazoratiga qatgan bir assi borkan ve Fergana valisini ve İslam dünyasının temponu saqlab turgan bu yerdeki bu xalqni bilmaydi, Sharqi Turkistonliklarni bilmaydi. Bilmaganligi uchun Sharqi Turkistonda bo'lib yetgan narsadan xabarsiz. Yeni bir misalni beray sizga. Saudiya Arabistonga borgan hojilar biladi, Makka bilan Arafotning o'tirisidagi poyezdni, trenni Xitoy yasadi. Ve Xitoy musulmonlar tarafidan yurgizildi deb saxta Xitoylarni tungan qatorida nimani bilib yasayapti. Ve hazır Mekke Medine arasında poyuz projesi var. Yani Harameyn-i Şeripeyn degan bir projekti mesela. Poyuz yolunu biz yasayımız da vardı. Ve Karan Aljerya'daki mescidni Xitoylar bina qildi. Xitoylar maliyesini finans qildi, pulini mablag' soldi.
ve Xitaylar yasap Aljeriyliklarga Afrikadaki birinci çoğun mescidini seppedi. Hem de siz bilen biz berip Cezayirliklarga bu Xitay mescidini yıkıvadı desek şendürüşte təsir etmez. Çünkü bu Xitay'nınki aldamçılık siyaseti siz biz tasavvur kılıştın başka. Ve Xitay medyada, teşviqatda naydı aldığımızı çıkıvadı Müslüman dünyalarda. Afrika'da öyle bakın Afrika'da 3000 tane jurnalistka maaş veriyordu. Xitay kurulan şirketle Fransızca tilde, Arapça tilde, İngilizce tilde ve yerlik her xil diyalekt lehçelerde çıkıdığan gazetlerde haber yazganlarga Xitay pul veriyordu. Bunun da pul bergen adam elbette özünü maqtıtıp, özünün siyasını doğrultup yazıvadı. Bu Xitay'ınki Müslüman dünyasındaki disinformasiya siyaseti meni degendek haddeden ziyade. Hem de biz Şarkı Türkistanlıklarınki Müslümanlarını ya Türklerini bizni kollamaganlarını tıllaydıgan onda bir men şahsen özümün fikrimde onda bir lüksüs nimimiz yok. Çünkü biz ulanı dindaşımız, kandaşımız, ulanı kazanmaslık bizden mecburiyetimiz. Biz bunu sabır kıp durup yolumuzdan yanmay, bütün irademiz bilen küçük gündüz işlesek bu kırındaşlarımızı kayıl kılalayımız. Ve ben şunu düşünüyorum ki Xitaylar bizni 130 yıldan beri pan-Türkist, pan-İslamist hep hem Türk karındaşlarımızdan hem Müslüman karındaşlarımızdan ayırıp caylayman dedi. Bunu toxtamay teşvik edip kelyapatdı. Ve biz bununla teslim olmasligimiz gerek. Bununla biz ak bayrak çıkarmasligimiz gerek. Biz bununla tehimi müstehkem, kademimizni sabit edip, planlap, biz Türk halklarını ve Müslüman dünyalarını bu davaga söylep ekilişimiz gerek. Şarkı Türkistan meselesi her bir Müslümanın, her bir Türk'ün, her bir insanın meselesi buluş gerek. Digen noktayı nazardan bu kitap yazıldı. Keçürüsüz biraz gipim uzap gitip aradı. Bir kiriş şu. Bu kitap bilen biz dedik ki anda olsa Müslüman devletlerine, hükümetlerine biz kiremeyimiz. Çünkü Şarkı Türkistanlıklara medyası da şansımız yok. Berip sözleşki bizge fırsat vermeydi. Ya ki vizi vermeydi ya basak söz etkizmeydi. Hatta Mısır'daki okuvatkan okuyucularımızı qoğlap çıkadı. Xitayga qaytırıvattı. Oxşaşlar Saudi Arabistan, İmaratlarda turmalarını saldı. Kazakistan, Kırgızistanlar degen Xitay'nınki kontrolü da. Naq meydandan Almutu bilen Bişkek'te nemi buluvatkanlığını Beijing'de kontrol kıp durdu. Biz bunu davamlılık davat elimizde. Bundak bir şekilde biz qanday qilamiz? Bu yerga qanday boramiz deganni bir o'ylashimiz kerak. Biz o'ylashdik. Dedik ki Fransiya orqali biz Shimoliy Afrikaga kira olamiz. Fransız so'zlaydigan Moritaniya, Marakesh, Aljeriya, Tunis ve atrofidagi Çad bir qancha Fransız so'zlaydigan davlatlar bor. O yerga Fransiyada 6 milyonga yaqin Müslüman xalq bor. Biz bu 6 milyon Müslüman xalqiga Şarkı Türkistan meselesini bay deganimga o'xshash islomiy nuqtai nazaridan bu Müslümanlıkның bir demesinden anlatalısak, bula özünün uruk tuqqanlarına ve özlerininki sosyal, ictimai taratqular arqılıq iyadiki insanlarga yetkizələydi. Germaniya arqılıq biz Balkanlarga ve bu Türkiye dedik, bu atraflarga yetkizələyimiz. Allah'a şükür Türkiye'de bu işler yaxşı yaxşı ketip barıdı. Angliya arqılıq biz O'rta Şərq ve Janubi Şərq Asiya hatta ki Bangladesh, India, Hindistan, Pakistan, Afganistan biyanın hemmisiga aparalaydigan, xabarimizde anlatalaydigan bir Angliyaның bulup mu Londonның bir media merkezi ekanligini tespit qildik. Qilgandan keyin undaq olsa, bu yerdagi musulmonlar zodi bu Sharqiy Turkistonda bo'layotgan masalalarni biladi. Hozir bilib qo'yishlam yetmaydi deb bilganingizdek 6 ayda tunji qitim Uyg'ur sud echildi Angliyada. Biz onu bağdık. Bağa vaqtida 20 ga yaqin Müslüman teşkilatları bilen bir aşağıdaki qarindoshlarimiz bilen burun tanışkan yerli qarindoshlarimiz bilen uchrashdik. Uchrashib bir suhbat yapmadık. Yapmagandan keyin hem özlerining ve bizlerning talabimiz bilen bir yerde bir koordinasiya grubu kuruldu. Ve bu grup orqali bir qancha qatim harakatlarni yapmadık. Ve tunji Stand for Uygurs'ningki kurulup ameliy icraga o'tishi 7 ayning biri bo'ldi. Bu 7 ayning biri Xitay Komünist Partiyasının bir terör organizasyonunun kurulup öz halkı bilen ve Şarkı Türkistanlıklarını qatib
60 milyondan jiq insonni o'ltirgan bir partiya. Bu partiya bizningki shalliq tariximiz, o'simiz, busimiz deb dag'dug'uluq tabriklagan vaqtida musulmonlar chiqib, sen bir terrorist organizatsiya, sen musulmonlarni o'ltirding. Bugungi Xi Jinpingning dadisi Xi Jinping 54 dan 62 qadar bizning Sharqiy Turkistonga mas'ul bo'lgan askariy qo'mondan va buning qo'lidan g'arb medialarida isbotlanganiga qaraganda 90 mingdan jiq musulmonlarni o'ltirgan. Qotil. Bugungi Xi Jinping mana bu qotilning balasi. Undaqken bu 100 yillik Xitoy hokimiyatining, Xitoy kommunist hokimiyatining qurilganligining oldida qarshi turish ham insoniyat uchun, hem İslamiyet için, hem Şarkı Türkistanlıklar için muhim bir tarihi gün deb birinci qitim yerda namoyishlar qilindi. 7 ayning biri namoyish qilingandan keyin va Uyg'ur soti bo'lgandan keyin bilganingizdek tunji qitim Xitoy 60 yoshdan Erkin Asiya radiosining report qilganiga qaraganda 60 yoshdan cho'nglarni mahalla-mahallaga berib, saqchi mashinalariga besib, masjidga kelishga majburlandi. Biz buni ko'rdik. Ko'rgandan keyin bu Müslümanlarla karşı tutsa, Xitay nima deyapti Müslümanlarga bu Amerika'nın oyunu, bizning taraqqiyotimizni ko'rmayapti. Shuning uchun Amerika buni uyan qilyapti. Bilganimizdek, Müslüman davlatlarda Amerikaga qarshi bir ijobiy ta'sirat mi yo'q? Çünkü ma'lum tarixiy va yaqinqi sabablardan tufayli. Xitoy buningdan obdan foydalanib, Müslümanlarni qaymoqtiryapti. Undaqken Müslümanlarning üzülam chiqib, organizatsiya qilib, mening qarindishim nada? Xitoy hokimiyati Sharqiy Turkistonliklarni lagerga sulg'an vaqtida, seni biz bu yerga suladik. Seni hech kim bu yerligini bilmaydi, tuqquningni bilmaydi, qarindoshlarni bilmaydi, auzubillah hatto Xudoyingni bilmaydi. Agar bilsa seni bu yerda apchikassin deb tashlagan. Shuning uchun bizning bu yerdagi musulmon qarindoshlarimiz bu namoyishni apbadi. Bu endi nima uchun 12 ve 13 noyabr günü apbadi degan masala to'g'riliq sizning savolingiz bo'lsa to'xtalsak bo'ladi. Albatta, Londonga deganingizdek Londonga kirimiz ben ayrım bu hafta sualim var. Yukarıda nihayet tafsili bir güzel bir şekilde malumat verdiniz bu baştan tertip kelgan İslam dünyasıga G'arbda yashayotgan musulmonlar orqali islom dunyosiga kengayish strategiyasi yoki plani güzel bir plan bo'ldi. Siz abay başta kallama shu narsa taqaldim. G'arb dunyosi bilan masalan paranglashganda mayli liderlar bilan paranglashgan vaqtda shu suhbatlarda islom dunyosi nima uchun bu sizlarning qarindishinglar islom dunyoda haqorat kuchayapti masalan buni demiş ovoz chiqarmaydi degan vaqtida belkim aranglarda shunday bir suhbatlar bo'lgan bo'lishi mumkin deb o'yladim bu yerda. Ko'pincha islom dunyosi ta hozirgacha shu kuchlarniki, bugungi Amerika boshliq bu kuchlarniki qo'lida ularning liderlari. Ya'ni xolisa bugun men shunday o'ylayman, agar xolisa siyosatni o'tiribga burmoqchi bo'lsa, u yerdami bizning masala butun nihoyat jiddiy shaklda kun tartib kildigan qilib etish, ularning quldan tamoman kildi deb qarayman men. Shundaq turibmi yana faqatlam o'zi deb qo'yib, ayada hech qanday timtasib ketishiga bu gaplar bulundimi yoki bo'lmasligiga qanday qaraysiz? Deganingizdek biz musulmonlar albatta chunki birinci ve ikinci Dünya Urushidan keyin İslami xilofat birinci Dünya Urushidan keyin yıkıldı ve milliy davlatlar qurilishga boshladi. İkinci Dünya Urushidan keyin ba'zi musulmon davlatlar mustaqil bo'ldi. Bo'lgan vaqtida parchalab, ya'ni birisi oyoqqa, birisi miyoqqa hayotda mustaqil yashash imkoniyati bo'lmagan shaklda bu ishlar bo'ldi. Va o'tmishdagi qarasak ko'p so'qishlarningki Vietnam so'qishidan boshqa so'qishlarning hammasi musulmonlarningki diyorda, musulmonlarning mamlakatida bo'ldi. Buningda g'arbliklar albatta xatoliklarni qildi. Musulmonlar bütün nimasi bilan kuchi bilan chunki g'arbliklardan qutulib qurilgan davlat bo'lganligi uchun hozirga qadar garchi ba'zi cumhuriyatlarniki masalan Turkiyaniki hozir birinchi keyin 100 yillik bo'ladi. Shundaqmi? Hozirga qadar 100 yil bir davlatni qurib turib, tiqicha hamma narsani g'arbdan ko'rash men shaxsan o'zim bunga baq qatilmayman. Chunki
Muşu dünyada yaşap durup, muşu imkaniyetlerinin içinde yaşap durup, sen devletini devlet kılış, her bir Müslüman devletinin, her bir müstakil devletinin ki rehberlerinin işi. Hem günahını başkalarına atıp koyuş, o arkalık öz halkını nadan görüş, ya ki öz halkını deyimiz boğmagan düşmenge ya ki normal düşmenge kuşluk köstüş. Bu demek ki katılanmayım şahsen. Elbette Amerika'nınki Müslüman devletleri de tesiri bulunduğu ben çok işinimen. Çünkü Amerika tehlikece dünyadaki birinci koç, Xitay bunun orduğu desep bulanmadı. Ama şundak boğan takdirde mi nurgun devletlerinin üzerindeki milli siyasetleri buldu. Mesela Türkiye hazır ne Amerika'nın, ne Avrupa'nın, ne Şarkı'nın, ne Garip'nin siyasetine girmeymen, özel müstakil bir siyaset epiremen de vatıdı. Okşaşlar hazır bugün Saudi Arabistan karısak, Saudi Arabistan üzerindeki bütün askeri mülazimetlerini fekatla Amerika'dan almayı vatıdı. Rusya'dan el vatıdı. Ve nüçüksüz uçukça drone diğerlerimizin hazır Xitay'dan el vatıdı. Riyad'ın etrafıga Xitaylarınki drone yasaydıgan zavutları kurulak etti. Yani bugünkü dünyada bir devlet bütün devletlerinin başkurduğu yerden ötek etti. Amerikalıklar bilen, Galiplikler bilen sözleşken vaktimizde bizden devamlılık soraydı. Sizler Uygurlar ne için Müslüman devletlerine ve Müslüman halklarına anlatışka ihtimam vermeysizler de vardı. Benim demekçi boğunum bu. Bir yerde biz şafaatini Allah'tan kütümez. Her devletin özünün milli menfaati var. Onun kara etmeğidir. Biz Şarkı Türkistan milli iradesini özümüzden kolumuzda tutup dikemez. Bugün bu garipte Şarkı Türkistan meselesi muşundak gün tertipteyken biz bu fırsattan faydalanıp bizning Müslüman qarindoshlarımızga bildirilishimiz naydi muhim deb qarayman. Çünkü men özüm medreseden kelgan, Mısır'da o'qigan ve Germaniyada o'qigan ve bir qancha davlatda yashagan, hozir diplomatlar bilan ish birga qilayotgan birisi bo'lish sifatim bilan shuni ko'rdim. Agar biz bir Müslüman xalqiga Sharqi Turkistonda bo'lgan masalani haq bilan batil, zulm bilan adalet arasındaki bir mesele ekanligini tushundira olsak, o zulm tugagan qadar o Müslüman qarindoshimiz bizni qo'llaydi. Uning e'tiqodi shuni uni majburlaydi. Çünkü Allah tarafidan zulmga qarshi turishga buyrutilgan. Ve bu Müslümanlar az emas. Biz Müslüman degan vaqtimizda bizning oldimizga o'tirish shariqlam keldi undaq emas. Indoneziyani o'ylab bakın. 300 milyondan jiq Müslüman bor. Malayziya, Bangladesh, Hindistonning ichida Müslümanlar bor. Ve Pakistan, Afg'oniston bizning etrafımızda hem yerde Müslüman qarindoshlarimiz bor. Bu biz Müslüman qarindoshlarimizningki tushundira olishimiz kerak. Nurg'un men shaxsan o'zim bu mening fikrim. Şahsen meniki fikrimce nurg'un qarindoshlarimiz Müslümanlarning qo'lidan bir ish kelmaydi deb hukmni nayti tizlam chiqaryapmiz. Men bu hukmni bunda tiz chiqarib o'tish tarafdori emasman. Müslüman ummatining qo'lidan o'tganki 2 asrda xil ishlar keldi. Bir komünist diktator, bir dinsiz bir imperiyani Afganistan'dan qo'g'lab chiqarganlar Müslüman xalqi. Gerçi onu Amerika başkaları yardım kılsın ama oturgu çıkarlar Müslüman halkı. Ve kiyinki Amerika NATO meseleleri de mi okşaşlar oldu. Bugün bu Xitay hakimiyetinin, Xitay komünistlerinin bu Uygur Müslümanlarına izleyemez. Uygurlarının dinden mahrum kılışlar emez. İslam dinine açkan bir soğuşu var. Biz bunu düşündüremeyiz. Eğer biz bunu Müslümanlığa düşündürelge vaktimizde bu itikat meselesi, bu Xitay komünist hakimiyeti senin itikadına hücum kılıvatıdı. Müslümandaçılıkta bir virüs davatıdı. Müslüman adamını keynidi kağan davatıdı. Müslüman adamını normal bir insan emes davatıdı. Müslüman adamını közge ilmeyi vatıdı. O senin közge ilmeydi. Bir gün onu Uygurga digenken, sanımaki vakti gelgende şundak deydi digenini düşündürelirsek, bizninki bu jangdaki qo'llovchilarimiz, bu haq adil jangda bizni yo'lakchilarimiz ko'p bo'ladi deb qarayman. Xo'sh. Ko'pdan ko'p rahmat. Endi shu Angliyaga qaytib kelsak, Abay azroq buningki boshda qachon bo'lganligiga azroq kirdingiz bu ittifoqninki masalan 7-yil bo'lganligi tilg'ab o'tdingiz. 13-chi Cumhuriyetimiz qurilgan kunninki ertesi bilan udullab qilingan bu namoyish albatta bizim haberlerde
Şu günlerde balıklar keng kölemde London'da bu faaliyet elip verildi hem de. Köp kişilerin katılışı bilen. Hem de bu hatta bu biz Bosniya'daki yığında şu namayışın en çoğun başlamcılardan boğan Haysam Cevat, Şeyh Haysam Cevat mı çoğun şekilde bir namayışın şu tarihte 13. yıllarda ötküzdüğünün haberinin hoş bişaretini şu vaxtada mı yığın əhligi bəgəntemdi. Bu keng kölemde ötküzüldü. Biz siz hem de bu nimelerge katlaştınız ve başka ziyaretlerde buldunuz. Şu hususen London'da başlanan bu namayışın hem de nimedin direkt bir İslam dünyası keng kölemde bir Şark Türkistan davasının bildiriliş, düşendiriliş yolunun içilğanlıqıdın direkt birimiz qana qarayız bunun. Ben bugünkü bu söhbetninki muhimliğini şuna da qarayman. Biz Şarkı Türkistanlıqlarga bir ümit lazım. Şarkı Türkistanlıqlar davamlıq öz qarindaşlarının yenidi ekanligini bilişi lazım. Şunun için bu meseleni biz siz bilen söhbetleşip oturup ötüptimiz. Bilgininizdek 21. sentyabr vakasından keyin meyli Amerika'da bolsun, Avrupa'da bolsun, Gariptiki Müslüman teşkilatları xuddi Uygurlar bir günden ertesi gelam terörist degen qalpaqqa, töhmetke ma'ruz qalğanıga o'xshash Gariptiki nurg'un teşkilatlarımı, Müslüman teşkilatlarımı 11. september vakasından keyin Amerika'nın terörizme karşı uruş etişinden keyin bu teşkilatlarımı şundak bir alaka. Üzünü ehtiyat kıladigan. Her xil ağan kademlerini sağlam almasa bu qalpaqның bunun tayyah ekanligini ko'rib kelgan. Va iyada yaşagan musulmonlarmi nayt ehtiyat qilib yashashga majbur bo'lgan bir davrini bularni beshidan ko'chadi. Biz Sharqi Turkistonliklarni 11 sentyabr vaqasidan keyin Amerikaning terrorizmga qarshi ochgan so'qishidan foydalangan Xitoy bir kundan ertagacha butun Sharqi Turkiston ahlini terrorist deb tutqan yerda etib, o'ldirib qilgan bo'lsa, G'arbdagi musulmonlarmi bunun ehtiyot bilan qadam olishiga majbur bo'lgan. Biz bu musulmonlar bilan siz deganingizga o'xshash bu Al-Haytham Al-Baddad bo'lsin, Sabur qarindishimiz bo'lsin, Doktor Salman bo'lsin, hatto bu namoyishida mana shu Uyg'urning bayrog'i Xitoylar nomus qilib, elchixonasidan Xitoy bayrog'ini tushirayotgan vaqtida o'rniga Uyg'ur bayrog'ini asimiz deb halaqa Uyg'urning bayrog'i maykini taşlap qilgan Muhammed Hicab qarindishimiz bo'lsin. Bularning hammasi bu Sharqi Turkiston meselesini nayt obdan biladi. Bular bu G'arbdagi musulmonlarningki oldida kelgan qarindoshlar. Endi bu G'arbdagi bu Angliyadagi musulmon qarindoshlar bu birinchi nesil musulmon qarindoshlar emas. Bu ikkinchi, uchinchi nesil muhojirlar. Aşağıda tug'ilgan, universitetlarni tugatgan, doktorliklarni olgan, media sohasida xalbiriyaga bağlan, özünün cesareti ba, siyasetini düşünüdüğün, dünya vaziyetini düşünüdüğün ilgar insanlar. Bu insanlar bilen oturup paranlaşkandan keyin bular bilen şunu deyiştik. Şarkı Türkistan meselesi bizning bir uzun söhbetlerimiz oldu. Bo'lgan vaqtida Şarkı Türkistan meselesi fakat Uyg'urlarning bularninki Şarkı Türkistan meselesi igi chiqishi, bunun fakatlam Uyg'urlarga bo'lgan bir istaşlık emas, belki öz sepinin texmi mustahkamlashini. G'arbdagi musulmonlar ko'chaga chiqqan vaqtida, Xitoy kommunist hokimiyatiga qarshi namoyish qilgan vaqtida Yahudilar bo'lsin, Xristianlar bo'lsin va shu davlatning milliy manfaati bilan bu milliy manfaatning birlik ekanligini, bu musulmonlarning nayt rolining cho'ng ekanligini bular his qildi. Biz bular bilan so'zlashgan vaqtimizda nurg'un savollar tushdi. Nima uchun 12 noyabr kunisi bu namoyishni qilamiz degan savol tushdi. Nima uchun 12 noyabr kuni bu namoyishni qilamiz deganda biz shuni so'zlashdik. 12 noyabr kuni 1933-yili tarixga bir kendimizga qaragan vaqtimizda butun dunyoga qarasak ikki dona ko'pchiligi musulmon bo'lgan davlat bor. Biri Türkiye Cumhuriyeti, layık Cumhuriyet 33'te. Yeni biri Afganistan. Sovet İttifakı bilen, Çar Rusya bilen şu vaqtdagi nimasi de Sovet İttifakı bilen Angliyaninki, Hindistan'da Angliya, hazır Pakistan yok, Angliya besib olgan. Bunun o'rtasida ikkisini ayırıp turadigan bir devlet Afganistan. Onundan başka dünyada İslam Cumhuriyeti yok, Müslüman devlet yok, Müslüman padişahlık yok. Bu devletlerin hemmisi
yoki Angliyaninki istilasida, yoki Fransiyaning ishg'oliyatida, yoki Gollandiyaning ishg'oliyatida. Yo'q. Mushunda bir vaqtda bizningki Sharqi Turkistonda bizning ulamolarimiz, Uyg'urlar, mayli G'arbiy Turkistondan kelganlar bo'lsin, hammasi Qozoq, Qirg'iz, Uyg'ur, hammasi birlashib bu islom jumhuriyatini qurdi. Qarang. Bu islom jumhuriyati siyosiy islomning tashviqotchilari nurg'un kitoblarni yozdi. Bilganingizdek Hasanul Banna deymiz, Sayyid Qutb deymiz, Abul A'la Mavdudi deymiz, Pokistonlik. Bulardanmi burun? Bular bu kitobni yozishdanmi burun musulmonlarning jumhuriyat qurusi bo'ladiganligini, jumhuriyat va bu jumhuriyatning islom jumhuriyati qurusimi bo'ladiganligini o'ttirg'a qo'yib, butun musulmon davlatlariga bir fikriy nimasini berdi. Bilganingizdek bu cumhuriyetninki İslamiyet, azadiyet, adalet, kuvvet, tüt nimadan tarkib topgan bu tashviqoti bor. Bu mana nima uchun Xitoy bugun Sharqi Turkistonliklarni yer yuzidan yo'q qilma, dinidan mahrum qilma, tilidan yo'q qilma, tarixini vayron qilma, kelgusiga yo'l qo'ymayma deyotganligining sabab bu. Musulmonlarga shunday dedikki, mana bu Uyg'ur musulmonlari mushundaq fikirde, ilimde, marifette, ticarette, hemmede ilgar kelgan xalq. Bu gün muşu gün. Bu 12 noyabr günüsü muşu gün. Ve modern cumhuriyetimiz kurulgan vaqtida 1944'te yine o'xshash tarixte kurulgan. Anneminimizde. Bu gün degandan keyin 12 noyabr günü bu yıl bilganingizdek cuma günü bo'ldi. Unda olsa biz bunu bütün Angliyadagi Müslüman cemaatiga anlataylı deb, Angliyadagi Müslüman mescidlerinin hemmisi de muşu mesele anlatıldı. Hutbalar yazıp taqtildi. September ayında Uyghur sotu bo'lgan vaqtida biz bordik. 4-5 qarindosh Uyg'urlardan men bo'lib biz Bradford deymiz, Birmingham, Manchester, Wales ve London bo'lib nurg'unlagan masjidlarning 20-30 imomlar birga yig'ilib turdi. Bu masalalarni anlattık. Sharqi Turkiston masalasini anlattık. Bordik. Oxirida Cuma kunisi xutbada Sharqi Turkiston masalasini anlatish va shanba kunisi bu Angliya Londondagi Xitoy elchixonasining oldida namoyish qilish va Manchesterdagi Xitoy konsulxonasining oldida namoyish qilish bu qarorlarini olgan bo'ldik va bu shaklda bo'ldi. Belki siz takip kıldınız, küzettiniz. Bularınki, bu Müslüman qarindoshlarimizningki garip standartı boyunca, ölçümü boyunca medyada işleydigan demisini aytib yo'q. Angliyada 24 saat xabar beradigan, İngilizce xabar beradigan İslam channel bor. Podcastlar bor, gazetlar bor, Bangladeshcha chiqadigan, Malaycha chiqadigan, Suahilcha chiqadigan ve bunu pakatla Müslüman teşkilatları, 50'den çok teşkilatlar birleşip, hemmisi birleşip, Uygur meselesi hemmisi birleşip, oturuğa çıkargandan keyin bunu nurgun Müslüman devletlerdeki medyalar birleşki mecbur kaldı. Çünkü bu Amerika organize qilgan iş emas. Bu G'arb organize qilgan iş emas. Bu Müslüman qarindoshlarning Müslümanlar için tik turishi. Shuning uchun buningki mayli medyada bo'lsin, mayli Uyg'urlarning arasida bo'lsin ta'siri ko'p bo'ldi. Ammo eng ta'siri nimaga ko'p bo'ldi qarang. Xitoyning Angliyadagi, Londondagi elchisi o'giziga chiqib, elchixonasining o'giziga chiqib, buni kuzatgan rasmi tatliq qilindi. Bu musulmonlar bu nimaning oldida, Xitoy elchixonasining oldida sen namoz o'qidi deb tutib olamsan deb Allohga namoz o'qidi. Takbir o'qidi deb tutib olamsan deb takbir o'qidi. Ve bir yerdeki meyli Xitoylarninki Uyg'urlarga topdan tajovuz qilishlari bo'lsin, bolalarni yetim qo'yishidan bo'lsin, Qur'oni Karimni ko'ydishlaridan bo'lsin, bir tal o'zining tilida kitob chiqarg'izmasligi bo'lsin. Bularning hammasi medyada keng ko'lamda taqitildi. Endi bu biz buni inshaalloh bu Angliyada boshlagan. Kelgusida Xudoyim buyursa boshqa davlatlarda yana davom qildi deb qarayman. Köpten köp rahmet. Elbette bu qarindoshlarımızga bunda bir tuyg'u kelib, shu sahada bo'lgan barda qarindoshlarımızga bütün Sharq Turkiston xalqidan minnatdor ekanligini bildirishimiz kerak. Bu yana bir gapni qaytib qo'ysam, qarindoshlar bilan aloqalashib, shundaq Sharq Turkistonlik Uyg'urlar
bütün dünyanın qaysı tarafidan, qaysı təşkilatlardan, qaysı göz qarashlardan bolsun, sizlərning Sharqi Turkiston xalqi uchun qilgan namoyishinglardan aytib mamnun bo'ldi va biz bugun Istiqlol televiziyasida qarindoshlarimizga bu faoliyatni yetkazish orqali musulmon xalqining, musulmon ummatining bizning yenimizda ekanligining birinchi qadamlarining bir ekanligini xalqimizga deb berishni va xalqimizning buning bilishini va bundan keyin Sharqi Turkistonliklar davomli biz nima deymiz? Alloh taolo Sharqi Turkistonliklarga ben şuna deb qarayman, bizga nihoyatda muqaddas bir vazifa bergan. Biz dini, tili, hamma nimasi aniq bo'lgan va Allohning dushmani bo'lgan va insoniyatning dushmani bo'lgan bir dushmanni bergan. Bu dushman bilan bizning mujodala qilishimiz biz uchun bir sharaf, biz uchun muqaddas bir xizmat. Va ayni vaqtda o'zimizning qarindoshlarimiz bo'lgan, dindoshlarimiz bo'lgan, qarindoshlarimiz ularımı agahlandırışımız gerek. Ularımı xatar kelyapti. Bu biz bilan tugmaydi. Bunun maksidi asli sen. Biz bunu qo'ldatdik. Bizni deb qo'ymasin sana deb jaylab ketib boradi. Mani bilib qolgin. Biz sana yordam qilayli. Sen tik tug'in. Ma vaqtda kommunist hokimiyati tumusan, bunun uyunici. Bu makkarning makkiri. Bu aldab ketadi deb bularni agahlandirish bizniki vazifamiz. Xo'sh, to'g'ri deysiz. Köpten köp rahmet. 36 yili mekkarlıqınınki 36 tedbir dep koygan. Yiraktiki bilen yaqin bo'lib turib, yaqindikini joylash degan rezillikini qilib o'tsa, abay so'zlab o'tgandek boshqa yerga masjid septirib, ichidagi bütün narsalarni tafsanda qilish va vayron qilishni iborat. Agar boshqa so'zlaringiz bo'lsa, müşahede ahırlaştırsak bu mesela. Oldu. Menimki ahırda sözüm bütün körümellerden, Şarkı Türkistanlı karındaşlarımdan ricayım şu. Bizninki dikkat kılıdığan düşmanımız Xitay hakimiyeti. Bunundan biz közümüzni, nişanımızını, közümüzni bunundan ayırmasligimiz gerek. Başka taraflardaki uşak dikkat itibarlar bilen meşgul bulup bu asası düşmanını unutup kalmasligimiz gerek. Biz bununla mahkumuz. İnşallah Cenab-ı Allah hem öylenin tindi salamet, könlünü hatırlayacağım, ferrah kılsın deymen. Sizge köp rahmet. Köpten köp rahmet. Allah razı olsun. Qadrli görürmenlerimiz, şuna qılıp bugünkü söhbetimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah yana bir qatım söhbette, yana xilma-xil temalarda görüşkice aman boğayslar. Elbette ahırda sözlep ötkendek Abdülhakim efendim bu. Biz devamlı bundan burunqu söhbetlerimizin sözlavatımız yani. Biz bazı vaqtida insan shuncha vala yolg'iz qilish, atrofdagi qarindishimiz deb turayotganlardanmi bir yaxshi qo'llashga erishmasligimiz bizni umidsizlantirib qo'yishi mumkin. Xitoyning kun siri biz ko'rayotgan ijtimoiy uchur vositalarida biz ko'z oldimizda chidab bo'lolmaydigan darajadagi rezil vositalarni ishlatib xalqimizni u yerda chidag'isiz zulm qilayotganligini har kun ko'rib turibmiz. Ammo biz har qatim deb o'tgandek asla umidsizlanmasligimiz, mushundaq bir dunyoda inson kategoriyasiga kirgizilishi, hatto hayvon deb atsaqmi, hayvonga zulm qilgan, hayvonga haqsizlik qilgan bo'lib qoldigan darajadagi bir tajovuzchi bir maxluqlar bilan elishayotganligimiz shunchalik kuchimizning ojizligiga qaramay, davomli holatda uningga ko'krak kerib, butun rezillikini oshkorlayotganligimiz albatta bu biz uchun bir sharaf deb bilishimiz kerak davomli. Bu yo'lda borlig'imizni qo'yib harakat qilishimiz, tirishchilik ko'rsatishimiz kerak deb qaraymiz. Rabbim ömür bersa, yana bir qatimliq suhbatda ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.